Salom do'stlar, ushbu video darsimiz turkumi bugungi kunda ma'lumotlar bazasi bilan ishlashda zamonaviy bo'lgan PostgreSQL tiliga bag'ishlanadi. Avvalambor kerakli dasturlarni yuklab olamiz. Buning uchun Google ga kirib PostgreSQL deb yozib, bu yerdan PostgreSQL origin saytiga kiramiz. Bu yerdan download panellar o'zimizga kerakli bo'lgan operatsion sistemani tanlashingiz mumkin. Ularda Linux, macOS, Windows. Bizning sistemamiz Windows bo'lganligi uchun Windows band tanlanadi. Bu yerdan download the installer knopkasi bosilib, bu yerdan operatsion sistemamizga mos tanlaymiz. Misol uchun x64 ta razryadli bo'lishi mumkin, 32 razryadli bo'lishi mumkin. Buni tekshirish uchun My Computer listiga borib svойства bandini tanlaymiz va bu yerda 64 razryadli operatsion sistemaga ega bo'lganimizni ko'rishingiz mumkin. Va bu yerdan o'zimizga kerakli versiyasini tanlashingiz mumkin. Biz hozir universal bo'lgan 10 versiyasini 64 razryadli uchun yuklab olmoqchimiz. Buning uchun download tugmasini bosamiz va yuklashni davom etdi. Bu yuklaguncha videoni to'xtatib turaman. Yuklab bo'lgandan keyin davom ettiramiz. Yuklab bo'ldik. Endi buni bosib показать папка tugmasini bosamiz. Bu yerdan PostgreSQL bandi bosib запустить администратор tanlab, bu yerda frameworklarni o'rnatish o'chirdi. Biroz kutib turamiz bu yerda. Manzili ko'rsatiladi. Boshqalar qilishini. Next bosamiz. Ularga tegmaymiz, hammasi yonib turishi kerak. Bu bandigan emasdan next bosamiz. Bu yoqqa o'zimizga kerakli parolni qo'yamiz. Esimizdan, yodimizdan ko'tarilib ketmasligi kerak. Va pastiga ham shuni takrorlaymiz. Bu portga shu holatda tursin, tegmasligimiz kerak. Next. Endi o'rnatilishini biroz kutamiz.
desak xatolik beradi. Buni atmay qilib chiqib ketadi.